Yandexda kuryerlik bilan shug'ullanasizmi? Skuteringiz zaryadi uzoqqa yetmayaptimi? Доставка lar vaqtida yetkazib bera olmayapsizmi? Endilikda bu muammongizga yechim bor. Barcha turdagi skuterlar uchun 5 yildan 7 yilgacha xizmat qilib beradigan litiy железофосфат akkumulyatorimizni taqdim etamiz. Bu akkumulyatorimiz to'liq zaryadi bilan 90 km dan 120 km gacha bemalol zaryadkasi yetib bera oladi. Har qanday qorli, muzlamali sharoitlarda o'z ёмкость ini tashlab yubormaydi. Eng muhimi, har qanday skuterlar uchun universal hisoblanadi, bemalol tushib bera oladi. Sizning skuteringizda 4 ta, 5 ta, 6 ta, 20 li, 32 li, 58 li akkumulyator bo'lsa ham, birgina yaxlit litiy железофосфат akkumulyatorimiz o'sha quvvatni bera oladi. Eng muhimi, 5 yildan 7 yilgacha xizmat qilib beradi. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab доставка miz mavjud. Kelishilgan holatda yetkazib beramiz. Manzillarimiz Farg'ona viloyati Quva shahrida joylashgan. Aytgancha, birgina litiy железофосфат akkumulyatorimiizga 1 yillik servis kafolatini beramiz. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin.